Bugun Rahmon Aliyevning zarbasidan keyin 3 kun uxlolmagan prezident, Magnus Carlsenni sakratib yuborgan Nodirbek Abdusattorov va onlayn qimor o'yinlarini o'ynaganlarni tanqid ostiga olgan Nursulton Ro'ziboyev haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, Qalampiruzda Sport Digest'da. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 16 may kuni Kinochilar saroyida san'at vakillari bilan uchrashuvda O'zbekiston U23 terma jamoasining Osiyo Kubogi finali va Parij 2024 Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritgan haqida fikr bildirdi. 11 metrda urmagandan keyin men 3 kun uxlamay chiqdim-da, bilasiz. Shu uni o'rniga o'zim bo'lsam deyman-da, nimaga shunday bo'lish kerak ekan? Nimaga bittagina to'pa, bitta shunday mahorat qildi. Ularni ko'p bilan gaplashdim, telegramma yubordim. Endi biz ham darrovgina chempion bo'lamiz deymiz-da. Birinchi marta jamoaviy komandamiz Olimpiadaga o'rin oldi. Bu ham katta yutuqlarimiz. Shuningdek, prezident futbol ham oson ish emasligi, hozirda 5-6 nafar o'zbekistonlik futbolchilar dunyoga mashhur jamoalarda to'p surayotganini va bundan faxrlanishini bildirdi. Ma'lumot uchun, O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi bir necha kun oldin Qatar yashil maydonlarida yakuniga yetgan Osiyo chempionatida ikkinchi o'rinni qo'lga kiritib, O'zbekiston tarixida ilk bor jamoaviy sport turlari bo'yicha Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Osiyo Kubogi finalida Kapadze shogirdlari Yaponiyaga 1-0 hisobda imkoniyatni boy berib, qit'a birinchiligining kumush medallari bilan kifoyalandi. 12 mayga o'tar kechasi AQShning Saint-Louis shahridagi Enterprise Center arenasida O'zbekistonlik UFC jangchisi Nursulton Ro'ziboyev amerikalik Joaquin Buckley bilan jang qildi. 3 raundlik jangda Joaquin Buckley faollik ko'rsatdi, aniq zarbalar va takedownlar sonida ham Buckley ustunlik qildi. Hakamlar 30-27, 30-26, 29-27 hisobida Buckleyning g'alabasini qayd etdi. Ro'ziboyev tashkilotdagi 3-chi jangidan 40 ming AQSh dollari foyda ko'rdi. Bu haqda sportchining o'zi Qalampiruzga ma'lum qildi. Qayd etish joiz, UFC on ESPN turnirining bonusi Billy Goff va Trey Waters o'rtasidagi jangga taqdim etildi. Yorqin bellashuv uchun har ikki sportchiga 50 ming AQSh dollari berildi. Bahsdan keyin Ro'ziboyev onlayn qimor o'yinlarida uning g'alabasiga pul tikib yutqazganlarni tanqid ostiga oldi. Sizni yutqizdi pul, uyimizni sotdi, mashinamizni sotdi, tuda-suda yutqizdi deyapti. Shulardan uzr so'ramayman. Naprot xursand bo'ldim. Shular uchun yutqizganimga xursandman. Ma'lumot uchun 30 yoshli Ro'ziboyev shu vaqtga qadar MMA'da 34 ta jangda g'alaba qozongan, 8 ta bahsda esa imkoniyatni boy bergan. Ro'ziboyevga tengdosh bo'lgan Buckley esa 24 ta jangda qatnashib, shulardan 18 tasida zafar quchgan. 6 ta to'qnashuvda mag'lubiyatga uchragan. Polsha poytaxti Varshava shahri mezbon qilgan shaxmat bo'yicha Superbet Poland Rapid va Blitz turniri nihoyasiga yetdi. Turnirning Blitz bahslarida amaldagi jahon tojdori Norvegiyalik Magnus Carlsenni mag'lubiyatga uchratgan o'zbekistonlik Nodirbek Abdusattorov musobaqada 8 ochko jamg'arib, bu yo'nalishda hindistonlik Arjun Ergayesi bilan 6 va 7-chi o'rinni qo'lga kiritdi. 10 nafar grossmeyster ishtirok etgan musobaqaning rapid bahslarida 1-chi o'rin xitoylik Wei Yi'ga nasib etdi. U bahslar davomida 13 ochko ishlashga muvaffaq bo'ldi. Blitz bahslarining 3-chi turida Nodirbek Abdusattorovga imkoniyatni boy bergan Magnus Carlsen esa rapidda 2-chi o'rinni egalladi. Blitz o'yinlarida esa Carlsen chempionlikni qo'lga kiritdi. Bu yo'nalishda Nodirbek 9,5 ochko bilan 5-chi o'rinni band etdi. Umumiy natijalarga ko'ra Carlsen 1-chi, VI 2-chi, Abdusattorov esa 6-chi o'rinni egalladi. Garchi turnirda o'zbekistonlik grossmeyster sovrinli o'rinlarni egallay olmagan bo'lsa ham 11 ming dollar pul mukofotini qo'lga kiritdi. Shuningdek, Nodirbek Blitz bahslarining 3-chi turida Carlsenni mag'lubiyatga uchratib, uni o'ziga xos reaksiya qilishga majbur qilgani bilan ham turnir kuzatuvchilarining yodida qoldi. Asli rossiyalik erkin kurashchi faoliyati davomida ko'plab nufuzli musobaqalarda O'zbekiston sharafini himoya qilgan Rio 2016 Olimpiadasi sovrindori Magomed Ibragimov sport bilan xayrlashdi. Bu haqda Qalampiruz manbasi xabar berdi. 38 yoshli Ibragimov oxirgi marta Turkiyaning Istanbul shahri mezbonlik qilgan Parij 2024 Olimpiadasi uchun litsenzion turnirda ishtirok etdi. Ibragimov faoliyatidagi oxirgi bahsda xitoylik 25 yoshli Habilla Avisayimanga mag'lubiyatga uchradi. Kurashchi faoliyati davomida 2 karra Osiyo chempioni bo'lgan. Shuningdek, o'tgan yili Xitoyda o'tkazilgan Osiyo o'yinlarida bronza medaliga ega chiqqan. O'zbekistonlik professional bokschi Shahram G'iyosov 3 avgust kuni Los-Anjelesda bo'lib o'tadigan boks kechasida jang qiladi. Bu haqda sportchining o'zi Qalampiruzga ma'lum qildi. Katta ehtimol bilan G'iyosovning bo'lajak jangi chempionlik kamari uchun o'tkazilmaydi, chunki G'iyosovning vaznidagi litvalik
Evanta Stanionisning jang o'tkazganiga hali ko'p bo'lmadi. Stanionis 3-avgustgacha chempionlik jangiga tayyor bo'la olmasligi mumkin. 30 yoshli o'zbekistonlik bokschining raqibi kim bo'lishi hozircha noma'lum. Qiyosga ko'ra uning chempionlik jangi taxminan dekabr oylarida o'tkaziladi. Qayd etish joiz, 3-avgust kuni o'tkaziladigan boks oqshomining markaziy jangi o'zbekistonlik Isroil Madrimov va amerikalik Terence Crawford o'rtasida WBA chempionlik kamari hamda birinchi o'rta vaznda vakant, ya'ni egasiz bo'lib turgan vaqtinchalik WBO kamari uchun bo'ladi. O'zbekistonlik professional bokschi Isroil Madrimov amerikalik yengilmas Terence Crawfordga qarshi jang uchun maxsus taktika tayyorlamoqda. Bu haqda Shahram G'iyosov Qalampirga ma'lum qildi. Boksda bitta zarba hamma narsani hal qilishi mumkin. Oldindan hech narsa deya olmayman, lekin Madrimovning g'alaba qozonishiga ishonaman. Hozir Madrimov qizg'in mashg'ulot o'tkazmoqda. Isroil jismoniy va texnik tomondan yetuk bokschi. U hozirda murabbiylari bilan Crawfordga qarshi jang uchun taktika tayyorlamoqda. Uning imkoniyatlari yaxshi, nasib etsa Crawfordga qarshi jangda uning oldida bo'laman, deydi G'iyosov. Qayd etish joiz, Madrimov va Crawford aprel oyida jang oldidan rasmiy tadbirda ishtirok etib, ilk marta nigohlar jangida to'qnash kelgandi. Rossiyalik aralash yakka kurashlar bo'yicha mashhur jangchi yengil vazn toifasida UFC sobiq chempioni Habib Nurmuhammedov federal soliq xizmatidan 306 million rubl qarzdorligi ma'lum bo'ldi. Departament Eagle FC va unga aloqador xayriya jamg'armalarining akkauntlarini blokladi. Bu haqda Mash Telegram kanali xabar berdi. O'zining sport karyerasini tugatganidan so'ng Habib sport ozuqalarini sotish, Eagle FC promotioniga homiylik qilish bilan shug'ullangan. Manbaga ko'ra, sportchi keyinchalik Sildeforce Mobile kompaniyalari, shuningdek ta'lim, sport va ijtimoiy tashabbuslarni rivojlantirish jamg'armasi ta'sischiligidan iste'foga chiqqan. Nur Muhammedov o'ziga tegishli kompaniyalar egaligini qarindoshlari va do'stlariga topshirgan. Federal soliq xizmati tekshiruvini boshladi. Hozirda Nur Muhammedovning bir qancha kompaniyalari yopilgan. Masalan, turizm bilan shug'ullanuvchi Hikmat Travel kompaniyasi ham faoliyatini to'xtatdi. Xuddi shunday holat Eagle FC bilan kuzatilishi mumkin, deyiladi xabarda. Nur Muhammedovning jamoasi esa sportchining federal soliq xizmati oldidagi qarzlar haqidagi ma'lumotlarga javob qaytardi. Soliq qarzi haqidagi ma'lumotlar noto'g'ri. Habib biznes loyihalari bilan shug'ullanishda va ularni rivojlantirishda davom etmoqda, deydi Nur Muhammedov jamoasi vakili. Asli o'zbekistonlik bo'lgan, hozirda Kanada fuqarolik bilan MLS o'rinbosarlar ligasida to'p tepayotgan futbolchi Kamron Habibulloh O'zbekiston olimpiya terma jamoasining Parij mezbonlik qiladigan olimpiada uchun tarkibiga jalb etilishi mumkin. Bu haqda Scout in Eurasia X sahifasi xabar berdi. Manbaga ko'ra, O'zbekiston futbol federatsiyasi Kamron Habibullohni olimpiada o'yinlariga jalb etish imkoniyatlarini ko'rib chiqmoqda. 20 yoshli Kamron Habibulloh hozirda AQShning Sporting Kansas City o'rinbosarlari jamoasida to'p tepadi. Futbolchi Kanada U17 terma jamoasi safida qit'a birinchiligi va jahon chempionatlarida muvaffaqiyatli ishtirok etgan. Joriy mavsum Habibulloh Sporting Kansas City klubi safida MLS Next Pro chempionati doirasida 7 ta o'yinda maydonga tushib, 7 ta gol urdi. Biroz vaqt o'tgach, O'zbekistonda tug'ilib, hozirda AQShda to'p tepayotgan futbolchi Kamron Habibullohning futbol bo'yicha O'zbekiston U23 terma jamoasi safida olimpiadada ishtirok etishi haqiqatdan yiroq holatligi aniq bo'ldi. Bu haqda O'zbekiston olimpiya terma jamoasi ustozi Timur Kapadze Qalampirga ma'lum qildi. Men bu futbolchini tanimayman ham. Shunaqa futbolchi borligini endi bildim. Olimpiada uchun kengaytirilgan ro'yxat allaqachon kerakli joyga taqdim etilgan. Ro'yxatda esa bu bolaning nomi yo'q. Qaysidir manbalar bu futbolchini yanada tanitish uchun shunaqa xabarlar tarqatayotgan bo'lsa kerak, deydi Kapadze. Qayd etilishicha, 20 yoshli Kamron Habibulloh hozirda Kanada U20 jamoasi a'zosi hisoblanadi. Hozirda unda Afg'oniston fuqaroligini olish varianti ham mavjud. Nima deb o'ylaysiz, Kamron Habibulloh jamoa tarkibini yanada kuchaytira olgan bo'larmidi yoki hozirgi tarkibning o'zi durustmi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu ortda qolayotgan hafta sportga oid eng muhim yangiliklar edi. Qalampir.uz sahifalariga obuna bo'ling, like bosing va albatta fikrlaringizni bildiring. Ko'rishguncha.